2017 yıl toza. Toza gazı bor. Gazlari bor. Gap yo'q. Qayda? Arqa kirilovda 2 odammi? Bo'ldi, balonlari yaxshi. 2012-yil. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda. 2014 toza. 154 ming yurgan. 153 ming. Ha, 153 ming yurgan. Qo'shilsa ketadi. Bunisini mashinadan aytib ko'ring, yili nechchi buni? 2013. 2013. Toza avtomat karobka. Avtomat karobka. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qism yo'q dog'olasa Matislardan chiroyli qilib video qilib tayyorladik. 22-iyul Andijon mashina bozoridan. I varianti banki borlar ham bor. Ko'rasizlar dog'olasa. Chotki video bo'lgan. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Toza bu. 2009 mi bu? 17 bu. 2017 yil toza. Toza gazi bor. Gazlari bor. Gap yo'q. Xo'p, Andijon mashina bozoridan bestimiz, ko'rib turibsizlar. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Balonlar yangitsa ham bo'ladi, holati yaxshi. Qancha yurdi bu? 172 ming yurgan. Motorlari yaxshi, ha? Ha, yaxshi. Xo'p, akkumulyator yangi ekan. Uning gazlari bor. Lux kondisionerm bu? Gazlari bor, ishlaydi. Ishlaydi? Az ko'rganday bo'ldim. Xo'p, eshik holati lilolim, sidinalar ko'rib turibsizlar, ichlari mana. Yaxshi, yurgan aytdik, magnitofon bor, gazlari bor. Arqa salon qismlari. Gaz 65 talik, zapaskalar turibdi, choklari. Nechta pul deyapsizlar buni? 5200 kam. 5200 kami bor. Bermaganinglar qancha buni? Endi aytaraman. Birinchi bozor. 4.5 da atrofida qilasizmi? Yo, tepasi. Teparog'ida. Generalni beriladi, ha? Ha, beriladi. Variantga? Yo, o'zi nomiga o'tish bo'ladi buni. Ha, nomiga o'tish bo'ladi. 50 ekan. Bo'ldi. Variant qachon? Yo'q, variant. Faqat variantga ham beriladi. Beriladimi? Oldindan necha pul? 2000. 2000 puli borga variantga 6 oygacha chiqadimi? Chiqadi. To'g'rimlarga qo'shiladi. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 90 lik. 254. 254. 0008. 0008 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin. Ha, bunisi ham bor. Buni yili necha? 2009 yil. MX prosto emasa bu? Kraskalari qanaqa? Qayda? Arqa kirilovda 2 odammi? Ha, bo'ldi, balonlari yaxshi. Xo'p, gazlari bor, motorlari yaxshimi? Akkumulyator yangi ekan. Balonlar yangi. Yangi qo'yilgan. Hop, eshik holati lilolim polik, chexol. Ichlari mana. 229 ming yurgan magnitofonlar bor. Yo'q, ochamiz. O'zi ochiqmi? Arqa holatlarini mana ko'rib turibsizlar. Gazlari bor. Bu kattaroqmi yo? 75. 75 talik. Xo'p, zapaskalar turibdi, choklari. Narxi nechta pul? Narxi 4000 kam. 4000 kami bor, kelishtirib berasizlar. Generalni beriladimi bunga? Ha, buni sog'ligincha. Bermayotganinglar qancha bunisi? Endi aytishadi. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Bo'ldi. 4.5. Qancha dedingiz narxini? 4000 kami. 4000 kami bor. 3.5 da atrofida yonverida qilishaversiz. Teparog'ida. Telefon raqamini yana bitta ayting. 90 lik. 90 lik. 254. 254.
0008. 0008 rakamlarga telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin. Nechchi? 2012-yil. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda dog'olasa. Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib video qilib tayyorlaymiz hozir do'stlar. Balonlari kraskalari qanaqa? Kraskasi orqa qanotdan eshigida bir qarish bor. Old arqalar, ramalar bütün dog'olasa. Motorlari yaxshimi? Motori yaxshi, 140 ton yurgan benzin. 144 000 yurgan benzinda, gaz qo'yilmagan. Ekanamishlikda bu benzinda yursa bo'laveradi, dog'olasa. Yaxshi. Salon qismiga keladigan bo'lsak. Xo'p. Ichlari mana zavodskiy holatda turibdi. Eshik holati 146 000 yurgan magnitofonlar bor. Arqa ochiq shekilligan. Eshikni yopilishlari ham yaxshi, bunaqa shalaqshuluq emas. Balonlarni ko'rsatdik, mashina benzinda. Zapaskalar turibdi, choklari joyida, xudo xolasa. Generalni beriladimi bunga? Narxi nechi pul? Arzon qilib aytayin. Ha. 4000 endi o'tib ham beraman. 4000 o'tib berasiz. O'tib ham beraman. Variant qachon? 12. Mashina endi variant kelishib olamiz. 50% bo'lsa. Bo'ldi. Bir 2000 puli borga. Ha, beraveraman. Chiqadi bir 6 oygacha. Beramiz 6 oy. Bo'ldi. Telefon raqamingga? 90lik. 90lik. 268. 268. 0224. 0224 raqamlariga telefon qila olasizlar. 2014 toza. Ha. 154 000 yurgan. 153 000. Ha, 153 000 yurgan. 150 000 ya oring. Motorlari vaqtincha zo'r ochilmagan. Bo'ldi. Akkumulyatorlar yaxshi. Bo'ldi. Andijon mashina bozoridan GSV rangda Matisimiz ko'rib turibsizlar. Balonlari yaxshi. Motor holatini bir ko'rsatamiz. Xo'p. Yaxshi motorlari, chotki gazlari bor, akkumulyatori yangi. Bu mashina salon qismiga keladigan bo'lsak, hozir salonni ko'rsataman. Balonlari yaxshi. Eshik holati mashina prostoy, lilolim. Sedinalar ko'rib turibsizlar. 153 000 yurgan magnitofonlar bor. Ichlari yaxshi holatda, xudo xolasa. Kelishtirib yo'lida qilib tushib berishadi. Bagajini bir ko'rsatib ber. Hoppa. 2.5 milyar arka holatlari xo'p, gazlari bor do'stlar. Choklari joyida turibdi. Yaxshi, xudo xolasa. Salafonlar taqish bo'lgan, chiroyli qilib. 2014-yil. Narxi nechi pul endi buni? Aka, bu 4.5 ming deyapmiz, aka. 4.5 kami bor, kelishtirib do'stlar. Ozgina kami bor, ha. Beriladi. Ha. Dokumentlari bejonda. Ha, dokumentlari zo'r, aka. Generalni beriladi. Beriladi. Variantgacha? Variantga aka bankga bera olamiz. Bank qilib beriladi. Bir 2000, 2.5 ming puli bo'lsa. Bo'ldi, aka, o'taman. 93lik. 252. 66. 66. 79. 79 raqamlariga telefon qilaverasizlar, kelishtirib yo'lida qilib tushib beriladi. Bermayotganingiz qancha bo'lyapti hozirgi paytda? Hozirgi paytda 3900 ga shakamni so'rayapti. 3900 ga. Qo'shilsa ketadi. Bunisini mashinadan aytib ko'ring, yili nechchi buni? 2013. 2013. Toza avtomat korobka. Avtomat korobka. Ha. Narxi? Buni 4600 deyapti. 4600 kami bor. Gazlari bor. Gazlari bor. Kraskalari toza, balonlari 4 ta yangi balon. Rasxodlari yo'q. Bo'l, telefon raqam mana shu raqamlarga telefon qilib bog'lansalaring, mana ikkita GSV oq rangda. Bu ham prostoy? Korobka. Yo'q, bu MX Lux avtomat. MX Lux avtomat korobka. Bo'ldi.
bozoringizni bersin. 2011 yılda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, maloshni rangda Matisimiz. Holati xudo xolasa yaxshi. Arqa eshigida kraskasi bor ekan, kiriloda petnosi bor. Balonlari yaxshi. Pultlar hadovlarda umuman chiqmayo mashina. Motor hadovida chiqimlari yo'q. Mashina prostoy. Prostoy, ona gidraliki. Ha, rul gidraliki. Chexol, lilolim. Pultlari ham bor. Pultlari bor, magnitofonlar 274 ming yurgan, motorlari yaxshi, hadovlari yaxshi deyshtdi. Kami bor hozir. Qancha? 4200 kami bor. 4200 kami bor. Variant ham chiqadi. 1.5 ming puli borga chiqadi. Kapotni ochmoqmiz. Xo'p, gazlari bor, ko'rib turibsizlar. Motorlari yaxshi deyshtdi, pultlari bor, akkumulyator holati. Mashina xudo xolasa yaxshi. Bagajini bir ko'rsatib beraman aka. Yo'q. Ha. Yili nechchi ekan bunaqa? Yili 11. Nech bildi? 4200 dedingizmi aka? Ha, 1.5 puli borga variant ham chiqar ekan. Tozami? Toza, ha, masha eshigida bor. Mana eshigida kraskalar marta bor, petno. 3600 ga sotilmadi aka. 3600 ga bermadingiz aka? Xo'p, gazlari turibdi, shoklari. Yaxshi holat. Telefon raqami aka bunga? ...99... ...900... ...4488 raqamlarga telefon qila olasizlar. 1.5 ming puli borga qanchagacha chiqadi endi bu? Endi u yog'ini kelishamiz. 6 oy 1 yilgacha chiqaveradimi? Telefon qilib bo'lona orasizlar. 3600 ga berilmayapti, naqqa qo'shilsa xudo xolasa ketadi. 4200 kami bor. Ha. Bo'ldi aka. 2004 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda Matisimiz. Andijon mashina bozor. Prostoymi bu? Prostoy. Keyin 3000 kami bor, aytib. 3000 kami bor. Gap yo'q. Benzindami bu yo gazmi? Gazlari bor. Xo'p, ichlari mana ko'rib turibsizlar, lilolim polik chexollar qilingan. 199 ming yuribdi, magnitofon bor. Ichlari. Xo'p, balonlar yaxshi. Qadovlar qanaqa? Aka, olib minoradigan xullar. Ikkita gapingiz. Xo'p, gazlari bor, motor holati, akkumulyator. Bagajini bir ko'rsatib ber. Bagajini masana ko'r. Kraskalari toza? Yo, bo'lmaydi bu endi. Gazi bor 65 talik, arqa hovlatlari. Nechi pul buni narxi? 3000 kami bor aka. 3000 kami bor. Kelishtirib davolasa. Aloqaga chiqsa oladi Andijon. Dokumentlari generalni beriladi? Beriladi, nomingga o'tkiz beriladi. Telefon raqamingiz? Beriladi. 97lik. 997. 997. 0102. 0102. Bermayotganingiz qancha realnisi? Akalar, o'tib beramiz 3000. Bu bizdan emas aka. Bo'ldi, bozoringiz bersin, telefon qilishadi.
2009-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, 150 ming yuribdi mashina. Kraskalari toza ekan, MX. Prostoy masa bu. Luks konditsioneridan ko'rib turibsizlar. Motor hadovoylari yaxshi. Konditsionerlargacha ishlayapti ekan. Yo'q, ishlaydi. 150 yurgan xolos, mashinasi bo'ldi. Xo'p, eshik holati ko'rib turibsizlar, lilolin sidinalar mana. Zavodski holatda. Magnitofonlar bor. Bo'ldi tog'a. Gazlari bormi ha? Hamma yo'qi bor. Bu gap yo'q. Balonlari. Konditsionerlar ishlayapti ekan do'stlar. Kraskalari toza. Xo'p. Gazlari bor. Delkor akkumulyator yangi ekan. Motorda dog'lasa rasxodlari yo'q deyishdi. Yürüyüşü, turuşu da kalteki yok. Açtım şekli yargın. Hop, arka havalatları. $65 gaz balonu turuptu dostlar. Zapaskeler de joyda. Çökler bana görüp turuptular. Yaxşı xudo xolasa. Hop. Narxi nech pul qo'sh tog'a? Na 8 kami bor, kelsa gaplashib yuboraman. 3800 kami bor, telefon qilsa gaplashiladi. Mashinani ko'rib minib baho berib olinaveradi behijolat. Yenib yoqdi desang ne pul beradi? Bo'ldi. Bermayotganingiz qancha? Realniz bermayotganingiz. Nima? Mashinani kirdik bozor. Birinchi bozor. Bo'ldi. Generalni beriladi. Generalni bo'yini beriladi. Bo'l, telefon. Telefon raqamingiz? 91. 91lik 491. 491 1727. 1727 raqamlariga telefon qila olasizlar. Uch tepasida telefon qilish o'rsin. Bo'ldi, hop. Bozoringiz bersin, tog'a. 2006-yil. Bestimiz ko'rib turibsizlar, oq rangda. Mashina dehqonchilik. Kraskalari qanaqa? Kraska 20% kraskasi bor. Kaltagi yo'qmi? Kaltagi yo'q. Yangi kaltagi bor, orqasi bir joyda, orqa qarang. Bu tomondami? Nari tomonda. Nari tomonda. Ha. Xo'p, mana yon boshdan ko'rinishlari. Balon holatlarini bu ko'rsataman. Motorlari yaxshimi? Hadovoy karobkalari. Bo'ldi. Gazlari bor 65 talik. Akkumulyator holati ochib qolgan. Gazlari bor, motorda rasxodlari yo'q do'stlar. Yo'q, gram rasxod. Balonlarni ko'rsatdik. Hop, eshik holati ko'rib turibsizlar, knopka, lilolin polik, chexol bar bor. Shumka bo'lgan polni, 316 ming yurgan, magnitofon bor. Ichlari mana. Nastushlar qani chiqib qolib qoyapti. Mashina polni isti shumka bo'pti. $15 million. Bo'ldi, nech foizlik u? 32% 32% 32% 17,5 million olingan. 3,200,000 to'landi, to'g'rimi? 3,200,000 to'landi. Qaroyda shu to'lanadi. 1,400,000 tushdi, tushyapti bu yerga. 1,450,000 tushdi, 1,600,000. Bu nechchi yili buni? 2,600. Nech pul deyapti pul? 1,400. Lekin to'lasa 1,400 beramiz, deyapti. Lekin to'lamasa 3,000. Qani bor, 1,400 ham o'tib beramiz.
Nakka, doğru bir amca özü. Bunun ayıbları var şimdi. Bunun bir sıkılı işte. Telefonu. Miniye diye. Telefon rakamınız? Telefon rakamı ne? Az zaman seninki nasıl olur? 95'lik. 95'lik. 001. 001. 82-66. 82. 66. 66 rakamlarına telefon kula uğraşırlar. Daha olası 1400 pulu var. Ne verilir? Verilir. Banki ne özüz olur? Banki var mı daha olası? Bol daha. Hayır, özüz olur. Bol da. Dokümetleri daha olası? Hayır, cahide dokümetleri. Cahide. Bozoruz birisi. Alıp miyini alın? 2010 yılda işlep çıkarılan bestimiz Stalno renginde görüp durup sizler. Andijon moşuna bozu oradan. Kiraskeleri kanaka bunu? Kiraskes tomdan pası. Tomdan pası? Boyal. Boyal ya. Kaltegi yok ha? Doğru olası. Motor hada oyları? Ham yok yakşı. Yakşı. Gazları bor. 274 mi yürüp de Stalno renginde. Hop motorları yakşı değişti. Bu Lux kentsener mi? Bez kentsener? Yazıları bor, motorlar yaxşı deyişdi, akkumulator holati yaxşı. Hop. Bu uzunu radno sveti mi bu? Radno sveti. Stalno. İşi holati, görüp durupsizlar ki nopke polik, çihollar takılgan. Hop 275 min yürüyen magnetofon bor. İçleri doğru olası. Bagaj bir körsatıp ya ki. Gaz balon 65 litrelik. Bana çoklarını görüp durursunlar. Daha olası. Ne çıplıyor beramız indiki bunu? 3200 kamı var. Geliştirip daha olası. Yolu da kılıp şu belirledi. Dokümentleri bir hıca olası. Generalini belirledi ha? Belirledi. Belirledi. Siz getirişçiliği bu? Biz getirişçiliği. Telefon rakamınız? Telefon rakam 90'lık. 90'lık. 211. 211. 88, 87. 88, 87 rakamlarına telefon kula uğraşırlar. Verme etkeniz kaç hazır gibi ayette? Verme etkeniz 28'i verme yapmış. 28'ye verilmedi, koşulsa o da olası, getip olalım. Bozoruzu versen ki. Kobaz abonacılar 2005 yılda işlep çıkarılırken bana görüp durup sizler Matisse'miz Bardavoy renkli. Hop çaka çukalarga satılgan kiraske kaltagi yok oldu arkaları bütün balon holatları mana görüntüsüler yaxşı da holası zapas motorlar geçe bu boldu o motorlar da böyle görsatamız pultlar yan bom bunu ha pultu var boldu mana pultlar var ki motor yaxshi mı? Akkumulyator holati, gazlari bor. Bo'ldi. Manolarni ko'rsatdik. 3200. Xo'p, ichlari lilovlim poli chexollar qilingan. 185 min yürüptü, magnetofonlar bor. Kalonkalar bor, Kenwood kalonkalar. Kenwood kalonkalar. Hop, rol. Cobalt rolü mü bu? Ha, Cobalt rolü. Kiraskası yok mu maşin? Bagajını bir kursatı bir yak. Kapot almak yok. Aşık yani. Yine tepkenle çatırsın. Arkadan görmüşler. O gazları turuptu dostlar. Abratkaları bilan. Çokları bana. Asa dehkonla mininin yana geldi. Değil mi bu? Narkı ne çıpır buna ki? 2700. 2700 kamı bu. Keleştirip doğulası. Bol. Generalini belirledim bugün. Telefon rakamız? 93'lük. 064.
0040 rakamlarga telefon qilishaveradi. Bermayotganingiz qancha realnisi buni? 2.5ga bermadi. Sizga tirishchilik bu? Yo'q. Dehqonchilik. Bozoringiz bersin. Telefon qilib bog'lanasizlar, dehqonchilik ekan mashina. 2.5ga bermabdi, qo'shilsa ketadi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan mana mana shu mashinamiz MX oq rangda. Hop. Kraskalari qanaqa buni? Kraska tomdan pastiga sepilgan, shillinganiga udari yo'q. Udari yo'q, tomdan pastiga shillinganiga sachilgan. Balonlari yaxshi, yursa bo'ladi, dog'olasa temir gazlari bor. Hop. Ichlari knopka, polik, sidinalar zavodski. Yurgani o'ziniki? Yani o tohta poyan. Ha, tohta poyan. Hop. Magnitofonlar bor, ichki salon qismlari. Akkumulyator, motor holati, gazlari bor. Motorlari yaxshi, aka. Arka salon kısımlarını yamur kursatı bu tamam. Boldu, hake boldu. Gaz balon 65 talik, çokları joyda turuptu dostlar. Kaltegi yok. Hop, salon kısımlar. 2000. Ne tipi lendi bunun arka? 3200 yapsa kami bor. 3200 kami bor. Kelishtirib dog'olasa 3000 ga beramiz. 3000 ga berib yuborasiz. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, bankga beramiz. Yarim bankga beriladi. Bank bo'ladi. 1 yarim puli borga bankga beriladi. Telefon qilib bog'lanasizlar, dog'olasa. Generalni beriladimi? Generalni ham bo'ladi, o'tkazibsa ham bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamimiz 88lik 161 1993. 1993 raqamlarga telefon qila olasiz. Shaharli mashinasiz. Shahardagi mashina. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. 2009-yil 1.5 ming puli borga chiqadi variantga. 1 yil 6 oygacha. Bo'ldi. Bu o'chadasi bu yerda. Aha, o'chadi. O'chadi. Motor hadovoylar qilingan deyshti. Balonlari yaxshi, xudo xolasa. Salon qismini uyushmalari bor. Spark rollar o'rnatilibdi. Qancha yurdi bu? 800 ming yurgan. Bo'ldi. Lilolim poli chexollar qilingan. Magnitofon bor. Hop, eshik holatlarini ko'rsatdik. Motorlarni bir ko'rsatib beraman. Xo'p, gazlari bor, motorlari yangi qilingan. Akkumulyator holati. Yaxshi, xudo xolasa. Balonlari. Tayyorlanmadi aka bu. Yuzmasi bor, kraska bunda. Kraskalari ichiga o'tmaganmi buni? Stanno bo'lgan ekan u. Stanno. Ikkita detalda kraskasi bor edi bu sarri oldin. Ha, ikkita detalda. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi borib ko'rsatib oladi. Minib ko'rib, tekshirib olinadi. Puli sanaladi. Yo'q, holatda. Narxi necha pul? 3.5 ming ozgina kami bor. Aha. Bo'lmasa 1.5 ming bo'lsa kelishamiz. 6 oy 1 yilgacha. Buni bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Telefon raqami bunga? 95lik. 3.0. 37.77. 37.77 raqamlariga telefon qila olasizlar, kelishtirib, dog'olasa yo'lida qilib tushib beriladi. Bozoringiz bersin aka, telefon qilishadi. Sarig'idan so'ragan obunachilarga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozoridan. Hop, svetlari o'chadi, sariq rang o'chadi bu. Kraskalari ichiga o'tmagan, tozaga sachilibdi. Balon holatlari. Hop, mashina prostoy. Hop, mana kraskalarni ko'rib turibsizlar. Lilolim poli chexollar qilingan magnitofon bor. 266 ming yurgan. Xo'p, gazlari bor, ko'rib turibsizlar.
Akkumulyator holatda. Gidrolikalari bor. Motorlari yaxshi. Motorlari zo'r. Bo'ldi. Bagajlarini bir ko'rsatib qo'yaman. O barlari bor. Balon holatlari. Xo'p, 65 talik gaz balon chokilari joyida turibdi, xudo xolasa. Zapaskalar bor, diskasi ko'rinmadi. Xo'p, mana arqa holatlari. Nech pul endi buning narxi, aka? Yaqin qilib 3.5 bo'lsa, aytyapmiz. Yaqin qilib 3.5 kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Dokumentlar generalni beriladi. Xohlagan dokument to'ladi. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib oladi. Bo'ldi. Telefon raqami? Telefon raqamingiz? 93 699 2555 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bermayotganingiz qancha realniysi? Kelishamiz. Kelishasizlar. Telefon qilish orqali kelishamiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin.